Sening ziyoratingga keldim, sultonim. Ezilgan boshim, qisilgan vijdonim, kuygan qonim, o'rtangan jonim uchun. Bu sag'anangdan davo izlab keldim, xoqonim. Yuz yillardan beri jafo ko'rib, g'am chekib, turkning qonli ko'z yoshlarini etaklaringga to'karga keldim. Qorong'u o'liklar ichra yog'dusiz qolgan o'zbek ko'zlari uchun tuprog'ingdan surma olgali keldim. Nomusini badkishilarning oyoqlari ostida ko'rib, turklik qoni qaynag'ay, musulmonlik hamiyati toshg'ay, do'zax olovlari kabi sachrag'ay. Lekin o'z kuchsizligini anglab qaytib o'tirgan va qon yig'lagan turkning holini aytarga keldim, xoqonim. Ulug' xoqonim, turklik sharaf talandi. Turk uchun qo'ydig'ing davlat bitdi. Turk ostiga qurdig'ing xoqonlik yog'i yami ketdi. Turkning nomusi, e'tibori, iymoni, vijdoni zolimlarning oyoqlari ostida qoldi. Turkning yurti, ulog'i, o'chog'i, to'roni yotqonlarga tushdi. Turkning bilgisi, ongi, o'ylovi, ziyrakligi jaholat o'ljasiga ketdi. Sening qiliching bilan dunyo egasi bo'lgan turk tinchgina bir yotoq topolmay qoldi. Sening kuching bilan dunyo hojasi bo'lgan turk temir panjaralarga kirdi, xoqonim. Sening